Siz nimaga unaqa qochib yuribsiz aka akalardan? Mana shu qishlog'imda ekan, to'g'risi shu paytgacha bilmagan ekanman. Chigirtka bir qochdi, ikki qochdi, oxir oqibat tutildi. Bozordan yugurgani ham Samarqandgacha ekan, Tayson tog'alarning yugurgani ham shu pravagacha ekanda. Olamizmi endi prava? Endi olamiz. Mana shu gaylardan barib qochib bo'lmay ekan. Qochib bo'lmaydi. Mana shundan kelibdan shamoldan kelib shup ushlab olsa bo'ladimi? Shu aytdim yuragingiz. Gay akalardan qochib bo'lmay ekan akalar. Ha, qochish keragi yo'q, baribir ushlayapsiz. Sizni ham pravangiz yo'q a? Men qo'rqsam unaqa baribir qochib yurmaganman men. Menda prava yo'q. Prava yo'q. O'qiylik bitta shu yerda. Ketdi birgalikda. Kiramizmi? Ketdi. Ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bormang aka. Rostdan ham 10 kunda olsa bo'ladi. Ya, albatta-da. Aka, nima qilsa bo'ladi bu 10 kunda olish uchun prava? 10 kunda prova olish uchun nasib bo'lsa sizga va sizni obunachilaringizga hammasi uchun menda zo'r taklif bor, zo'r yangilik bor. Aytib o'tasizmi? Birinchi bo'lib turib, hop, qaraymiz. Agar sizda avtoshkolani tugatganlik haqida hujjat, ya'ni guvohnoma bo'ladigan bo'lsa, biz uni nasib bo'lsa 10 kunda porasiz bilim bilan o'zlaringning kuchlaring bilan bemalol prova qilib bera olamiz. Agar sizlarda hujjat bo'lsa, 10 kun yetadi bizga uchun. 10 kunda nasib bo'lsa prova bilan chiqarib olamiz. Uzoq Hammasi- uzoq Ha, ha. uzoq qanchada chiqarib berasiz? Masalan, prova olmoqchi bo'lsam agar o'qib. Uzog'i 0 bo'ladigan bo'lsa 2 oyda, agar hujjatlaringiz bo'ladigan bo'lsa 10 kun. Gap gap. Rahmat, Murat. Tayson tog'a, nima deysiz pravasi yo'qlarga? Pravasi yo'qlarga hech kimga tavsiya bermayman. Qonun hamma uchun bir xil. O'shaning uchun kelish kerak, mujikchasiga o'qish kerakdan halol o'zini kichirma mehnati bilan erishish kerak. Ye, mana shu gapingiz zo'r bo'ldi. Mana 5 ta oling. Hamma kelsin o'zini kuchini bilan pul olsin. Давай. Charchamayman. O'zbekiston.